Furada oxiri yo'q. A18 modellar tugab qoluvdi hammamizga. Hammalaringga yetsin, yana olib kelib qo'ydik. Xudo xohlasa, narxlari вообще bomba. Aytganimdek, 1001 bortdan tashqariga chiqqan, облицовка lar bilan birga ishlangan, ranglari har xil ranglarda, 6 tormozli bo'ladi. Pultlari bor. Aytganimdek, 5 ta 39 amperli akkumulyator bilan jihozlangan, ручной sistemalari. Даже oldilari suv ham sochadi. Обзор larni Assalomu alaykum, skuter quvani, skuter shunosini ashaddiy muxlislari, obunachilari, xudo xohlasa, navbatdagi yangilangan A18 modellarimizni olib kelib qo'ydik. Hech kim ulgurmadi, tugab qoluvdi. Mana har xilidan olib kelib qo'ydik. Qali, ayting aka, mana A18 olgan вообще bikir, rangini tanlab chiroylisini olib qo'ygan. Xudo xohlasa, ma'lumotlari bilan, narxlari bilan chiroyli qilib aytib o'tib ketamiz. Ketdik, boshidan aytib o'tib ketaylik. Ranglarini ko'ring, qorasi, bunaqa серый rangidan, yashil rangidan, bunaqa ko'k ranglaridan bor. Yashilini qarang, ko'pchilik ulgurmadi. Yashil olib qo'ying, yashil olib qo'ying deb olisholmadi, ulgurmadi. Yashilidan tugab qoluvdi, hammasi chiroyligiga olib qo'yishdi. Yashil rangi o'ta необычный, endi puliga yarasha sifat, xudo xohlasa. Kommentariyada ko'pchilik narxiga yarasha emas, qimmat, noinsoflar. Unaqa narsa yo'q. Aka, javob beraman, puliga sifati javob beradi. 2 kun minasiz, telefon qilib, uka, zo'r ekan. Yana 100 ming tashlab beraman deysiz. Xudo xohlasa, qarang, bitta-bitta aytib o'tib ketaman. Oldi 2 tormozli, akkumulyatorlari 5 ta 39 amperli, 20 amperliklari ham bor. Puliga tushmaymiz. 20 amperli ham qo'yib beraveraman. 50 dollar kam bering. Mana sizga bonusiga 20 amperli akkumulyator qo'yib beraman 5 ta. Kilometrga hech chiqmaydi. Pultlari bor. Bitta to'liq zaryadda 50 kilometrdan 70 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tyapti. Qarang, oldi 2 tormoz aytganimdek, tablolari yangilangan versiyada, qarang, Bluetooth kolonkalari bor. Nima ekan, парковка rejimlari bor, voltini, kilometrini, zaryadini, даже задний kameralargacha ko'rsatib turadi. Qarang, mashinangizda yo'q задний kamera. Falon pulga mashinaga qo'ydirib yurasiz. Mana suv qo'yadiganlari, nimaga bu suv qo'yadigan? Bu дворник ni qarang. Mana aytib olib qo'ying, дворник suv sochadi. Вообще zo'r. Bitta artib qo'yadi. Вообще необычный. Telefon qo'yadiganlargacha, telefon zaryad qiladiganlargacha bu. Oldida парковка rejimlari bor. Дальний ближний bo'ladi. Поворотник lari, signallari ham Damas signal. Hali kichik signallardan emas. E'tibor berib qo'yasizlar. Oyoq tormozlari ручной sistema. Ручной sistemalari mana ham mayda парковка lari bor. Bitta парковка qilib qo'yasiz, bolalar bossa ketmaydi. Bitta chiqarasiz, yuraveradi. Yurishlari o'ta jim, tezliklari 45-50 tezlikda harakatlanadi mana. Ручной tortilig'imi? 45-50 tezlikda harakatlanadi. Парковка dan chiqarib bosib ko'ramiz, mana qarang. Birinchisi ko'r, ikkinchisi ko'r, uchinchisi ko'r. 45. Xudo xohlasa, tezliklari 3 g'ildir 50 ga bob tezlik. Yurishlari вообще jim, mana tortishini qarang. Motor quvvatlariga keladigan bo'lsak, mingga ming motor bilan jihozlangan. Buni 800 vatt motorligi bor, adashmaymiz. Orqalari ham необычный, парковка lar, mayda потолок lari bor, hamma yo'g'ini oling. Rezinkalari, кожа lari original кожа da ishlangan. Xijolat qilmaydigan. Ochilishlarga bitta e'tibor bering mana. To'liq обзор ini ko'ring. Hech qayerga qolib ketmasin. Hamma yo'g'ini ko'rganingizdan keyin buyurtma qiling. Vodiy bo'yicha доставка si bepul narxda qo'yib beraman. Akkumulyator зарядчик lari avtomatik o'zi uzadi. Mayda боковой lari bor. Hozir buni боковой qo'yilmagan mana. Боковой larni ham chiroyli qilib qo'yib chiqarib beramiz. Mana боковой lari, ikki yonga боковой bitta qo'yiladi. Xudo xohlasa, orqani bemalol ko'raveradi. Yangida kelayotganda qirinib shilinmasini olib qo'yganmiz. Salafanlarigacha кожа lari aytgandek original. Mayda o'tiraman. Bitta aka, bittasi sig'maydi, bir kishi xolos dedi. Mana bir kishi. Polvon keling. Mana. Polvonni qarang mana. Polvon. Ya, tushib ketmasinga mana o'tirdik, qisilib qolganimiz yo'q mana. Вообще zo'r, необычный. Mana ikki kishi bemalol oldiga sig'averadi. Orqada yana ikki kishi, kattalardan bemalol ikki kishini, bolalardan uch kishini harakatlantirib olib ketaveradi. Orqalarini ham ko'rsating. Orqalari ham baklari bor. Orqalarida ham qarang. Orqalarida baklari bor. Fanta kolalarni bitta terasida ketdik dachaga bo'ladi. O'sha ketadigan joyi-yu. Orqada сетка lari bor. Xarajat uchun solsangiz bo'laveradi. Mana yerda kameralargacha qo'yib qo'yilgan. Agnat firma original. Hamma yoqlari yonadi. Qani, pultda ham yurgizsangiz bo'laveradi mana. Pultda ham yurgizsangiz bo'laveradi. Stoplar yonishini ko'ring. Hoji aka, вообще zo'r-u, необычный ligini qarang. Bunaqa kattaligi bo'yicha usti yopiq, atrofi yopiladigan kattaligi bo'yicha ko'p funksiyali sizga skuter topib bera olmadim. Narxi 1200 dan baland chiqadi deb o'ylab turgan bo'lsangiz, adashasiz. Narxi xudo xohlasa shu. Endi buni temiriga e'tibor bering. Temiri mana qarang, mana tortinyapti. Temiri naq 100 kiloni ko'taradi. Man 80 kilo bo'lsam, tepada 100 kiloni ko'taradi. LED faralari bor qo'shimcha. Oldindan ko'rsatdik. LED fara bilan jihozlangan. Aytganimdek, oldilari, oldi bamperlarni ham, buferlarni ham ko'rsatib qo'ying. Oldi buferlari. Oldi buferlari ham o'ta необычный. Pultni o'chirib, pultni yoqsangiz bo'laveradi. Olib kirib qo'yamiz bu toychoqni. Ranglarini tanlayverasiz, Telegramdan yoqsangiz tashlab berilaveradi. Xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab доставка miz mavjud. Faqat mijoz bilan kelishilgan holda. Vodiy bo'yicha доставка si ichida 1100 dollardan qo'yganmiz. 10 ta olib kelsa, tezda tugab qoldi. Katta partiyada olib kelib qo'ydik. Videosini ham qo'yaman. Furada tushirayotganimizni. Ranglarini qarang. Ko'k, oq, bunaqa yashil bilan kollaboratsiya qilingan qora, ya bunaqa ranglarda bor. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Akamiz ham A18 olgan. O'ta chiroyli ranglari. Qora rangi ham xuddi shunaqa funksiyada. Oq ranglari, yashil ranglari, молочный ranglarida. Ayollarga siz yashilidan, yoshi kattalarga qorasidan o'zingiz tanlaysiz, ko'nglingiz yoqqanini chiqarib beraveramiz, xudo xolasa. Balon razmerlariga qarang. Balon razmerlari 350 ga 10 lik qilib ishlangan mana. 350 ga 10 lik. Ancha muncha yamani mensimaydi. Elegant diskalarda saka diskali bo'ladi. Orqa ham, oldi ham bir xilda. Oldi, aytganimdek, жидкий tormozli, orqalari temirdan qilib ishlangan. Orqa qanotlariga e'tibor bersangiz, bamper bilan birga qo'shib ishlangan. Eng kattasi, bundan kattasini topib bera olmadik, ilojisini topolmadik. Xudo xolasa, yiqilib ketmaydi. Ancha muncha yukingizni ham, ishingizni ham bitiradigan. Atrofida чехол lari bor, yopib qo'ysangiz, qishda ham minsangiz bo'laveradi. Aytganimdek, bitta to'liq zaryadda 50 kilometrdan o'rtacha 70 kilometrgacha masofani bosib o'tsangiz bo'laveradi. Endi xuddi shuncha qimmatroq bo'lsin, akkumulyator 6 ta bo'lsin deganlarga eshikli variantini olib kelib qo'yganmiz. Mana bitta eshikni ochasiz, bolalar, chiqinglar. Chiqinglar, bolalar. Ikkita eshikni ochasiz, ikkita katta odamni, bolalardan 3 kishini tushib ketmaydi. Qo'rqasiz tushib ketgani. Bitta yopib qo'yasiz, bo'ldi, yuraverasiz. Yurishlari o'ta jim. Yana bitta, mana ko'rdingizmi? Yana bir kishi sig'adi. Yurishlari o'ta jim. Kolonka, magnitofon bor bunda ham. Qarang. Yurishlari вообще jim. 6 39 amperli akkumulyator, tezliklari 40-45 tezlikda harakatlanadi. Oldi tormozli. Qarang. Qarang. Kennemdan pul yashirishni topolmayapti o'zingiz. Men sizga seyf topib qo'ydim. U qayerga pul yashirishni topolmayotgan bo'lsangiz, mana seyflari ham bor. Bemalol pullaringizni yashirib qo'ysangiz bo'laveradi. O'sha вешалка lari mavjud, вешалка lari bor, oyoq tormozlari, atroflari yopiladi, orqalarini ham olib qo'yasiz bitta. Orqalaridan, orqalari ham o'ta chiroyli qilib ishlangan. Buni серый rangi bilan oq rangi bor. Bu qarang дуга larini, bu дуга si ham ancha muncha yuk ko'taraveradi mana. Ko'rishingiz mumkin. Agarda urimni etsangiz ham, дуга hech nima qilmaydi korpusiga. Kameralari bor, задний kameralar ishlaydi, hamma yo'qlari tiniq. Mana ko'rishingiz mumkin. Stoplar yonishini qarang. Поворотник ga bitta ahamiyat berib qo'yasiz. Поворотник yonishini ko'ryapsizmi? O'ta необычный. Ranglarini ko'ring siz, ranglarini oq bilan qizil kollaboratsiya qilingan. Mana ko'rsating дуга ni. Necha bir kishini ko'taryaptimi? Mana ko'rsating. Bagaji o'ta baquvvat ekan. A18 modelimiz hech kimda yo'q. Xudo xolasa, mana. Bu Matizni боковой, Matizga olib qo'yib yuborsangiz bo'laverar ekan. Qarang, регулировка bo'laverar ekan. Тупик lardan chiqqani zo'r ekan. Bitta chiroyli o'zidan регулировка bo'ladi. Дворник lari ishlaydi. Oldi tormozli, balon razmerlari 3 0 ga 3 0 ga 10 qilib ishlangan. Bu 350 bo'lsa, bunisi 3 0 ga 10 qilib ishlangan. Xudo xolasa, bu modelimizni 1200 dollar, доставка si ichida vodiy bo'yicha. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'yicha Namanganni burchagida bo'lasizmi, Andijonni madaniyatida, Paxtabod, Asaka bo'ladimi? Quvani o'zimizga kelsa, agar quvalik bo'lsa, mayli kelsin, yo'lida qilib tushib beramiz, minib ketaveradilar. Kelishiladi. Atay kelganga, uzoqdan kelganga albatta sunnatiga chiroyli qilib tushib berilyapti. Xudo xolasa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni chiroyli narxlarda bitirib beramiz. Endilikda hamma so'ragan, ham yukka bo'lsin, ham usti yopig'i bo'lsin deganlarga, videoni oxirigacha ko'rib turganlar, 300 kilolikni usti yopiq modelimiz, ko'rishlaring mumkin. 300 kilolikni usti yopiq, дворник lar ishlaydi. Kobalt ko'ring. O'ta необычный. Xudo xolasa, shu modelimizni olib kelib qo'ydik. 6 tormozli bo'ladi. Balon razmerlari 12 lik qilib ishlangan, saka diskali, alyumin saka diskada. Ko'rishingiz mumkin. Bularimiz endi 300 kilolik modellari bizniki kamerli bo'ladi. Без камер emas, e'tibor berib qo'yasiz. O'ta chiroyli. Orqalari ham saka diska, alyumin diskada, mana kamir solingan bo'ladi. Eshikchalari bor. Eshikchalarini ochib bemalol tushib. Buni bitta yuvib, chiroyli qilib artib qo'yamiz. Eshikchalari bor. Ranglari qora, серый ranglarda bor. Bunimiz usti yopig'imizni qorasi bor. Orqalari ham yukxona, ham o'rindiq bo'lish xususiyatiga ega mana. Bitta qilasiz, yukxona bo'ladi, o'rindiq 300-350 kilogacha yukingizni bemalol harakatlantiraveradi. Tomlari bor, yomg'ir, sezon, qish, do'l farqi yo'q, o'tkazmaydi. Oldida ikki kishini, orqada yana ikki kishini olib kelsangiz bo'laveradi. Oldi ikkisi aytganimdek поворотник lari, Cobalt pultlarda telefon подставка, zaryad oladi telefonlaringiz, kolonka, magnitofon, hamma yoqlari bor. Задний rejim, fonar туманка lari o'zlarida qo'yilgan. Oldilari ham o'ta chiroyli. Bemalol usti yopig'ini o'zimizdan 900 dollarga xarid qilishlaring mumkin. Albatta chiroyli narxlarda, narxi 900 dollar. Ko'pchilik 950 dollar sotyapti kalpaklisini. Men sizga стакодиска li eng full ini 900 dollarga olib kelib qo'ydim-ku. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar o'zimniki. Ismim Zikrillo. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Farg'ona shahar Quva tumani центр idan Tolmazorga chiqib ketishda yangi qurilayotgan masjidga yetmasdan chap qo'lda joylashgan mana xuddi shu Xitoy baza ulgurchi skuterlar, motorlar arzon narxlarda bemalol aloqaga chiqaveramiz. A18 ga shoshilib qolamiz, ulgurib qolamiz. Albatta A18 modelimiz cheklangan, ko'pchilik zo'rligi uchun xarid qilyapti. Bitta odam oldi Asakadan, qo'shnisi telefon qilib, qo'shnimga ham olib kelib bering deyapti. Xuddi o'sha narxda chiroyli qilib chiqarib berdik. Endi buni narxini aytmadim, ko'p gapirib o'tirmaymiz. 1100 dollar 13 million 200 ming so'm bo'lar ekan. Доставка si ichida vodiy bo'yicha. Men sizlarga 13 million so'mga to'g'ri qilib, доставка sini vodiy bo'yicha qilib qo'ydim. Bemalol tezda nomer aloqaga chiqib, rangini tanlab, Xudo xolasa layk bosib, obuna bo'lib ketish esdan chiqmasin. Sizlarga xuddi shu modellarimiz, har xil turdagi электронный skuterlarimiz, usti ochig'i deysizmi, yopig'i deysizmi, hammasidan bor. Bemalol Telegramdan murojaat qilinglar. Rossiyada turgan akalarimiz ham WhatsApp ham, Imo ham, hamma yoqlarimiz bor. Telegramda yozsalaring ham ishlaringni chiroyli narxlarda, Hoji tog'amga подарка qilgan narxlarda chiroyli qilib beramiz. Подарка bo'ladigan bo'lsa, sharlar deyilib, hamma yo'q, интеллектуальный bo'ladi, videolar qilib, albatta Instagram sahifamizga qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom etamiz. Xudo xolasa narxlar puliga yarasha, sifat, akkumulyatorlari 39 lik, 20 amperlik qilsak, xuddi shundan 50 dollar kam beraverasizlar. Xudo xolasa narxlari 1013 million so'm доставка si ichida, 1200 dollar доставка si ichida vodiy bo'yicha. Bunimizni 900 dollar kelib olib ketasiz, доставка sini ham chiroyli qilib beramiz yo'lda qilib. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Ishni bitiradigan вообще zo'r model, xudo xolasa. Layk bosib, obuna bo'lib ketish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum.